especial. siz parhez taom haqida yoki sog'lom ovqatlanish haqida gapirganingizda albatta mana bu lug'atlarni yaxshi bilishingiz kerak bizga kerak bo'ladigan so'zlar bilan sizlarni tanishtiraman filete lahm go'sht filete Berenjenas, baqlajon berenjenas. Garbanzos, garbanzos nohat. mexeyones mexeyones bu malyuska bo'lib ispanlar undan juda ko'p foydalanishadi umuman ispan oshxonasida dengiz mahsulotlari juda ham katta o'rin egallaydi bunga sabab esa ispaniyaning har taraf bilan deyarli suv bilan o'ralganidadir ya'ni u o'rta yer dengiziga marmediteranyo yoki bo'lmasa atlantika okeani ofeano atlantikoga chiqa oladi shu tufayli ham ispan oshxonasida dengiz mahsulotlaridan juda keng foydalaniladi yogur yogur. bu siz bilan biz bilgan yogurt emas bu siz bilan bilgan qatiq bo'ladi ya'ni ispalar yogur deganda de, bizning qatig'imizni nazarda tutishadi Yogur yogur fresas, yogurto yogur yogurtkon frutas bo'lsa ya'ni mevalar bilan birga bila, yogurt deyilsa siz bilan biz tushunadigan yogurt haqida so'z ketayotgan bo'ladi adashtirib yubormang salchichas salchichas ya'ni

koliflor koliflor ispallar, uh, gul karamni juda judayam salomatlik uchun foydali deb bilishadi va shuning uchun ispan oshxonasi koliflor ya'ni gul karam bilan boyigan ko'plab ovqatlarga ega legumbres endi umumiy ma'noda qanday aytamiz dukkakli ya'ni donli mahsulotlarga nisbatan biz legumbres deb aytamiz legumbres Verduras, berduras ko'katlar hamda sabzavotlarga nisbatan biz berduras deb aytamiz berduras o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tarjima qilinganda berde ko'kat ma'nosida olingan bo'lib ya'ni ko'kat deb tushunishimiz ham mumkin ammo lekin berdurasga bizda ispan tilida sabzavotlar ham qo'shilib ketadi Carne, carne ya'ni go'sht mahsulotlari Pescado, Pescado, ya'ni baliq va dengiz mahsulotlari Pescado baliq mahsulotlariga alohida so'zlar bor ya'ni o'zbek tilida masalan biz baliq go'shtini ham go'sht deb qabul qiladigan bo'lsak ispanlar baliqni alohida kategoriyaga bo'lishadi ya'ni uni carne deb emas alohida pescado deb aytishadi shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerak pet ya'ni P pe e seta pes bu baliq degani ispan tilida ammo peskado bu oziq ovqat uchun ishlatiladigan baliqni peskado deyiladi ya'ni pes bu tirik suzib yurgan baliqqa nisbatan ovlangan baliq yoki baliqli ovqatlarga nisbatan peskado deb aytiladi xo'sh baliq ovlashga borishni nima deb aytadi ispanlar ir de peskado savdo qilishga borishni bilardingiz a bozor qilishga borishni ya'ni ir de compras edi xuddi shunday qilib eslab qolishingiz mumkin ir de pescado lakteos lakteos demak biz ispan tilida sutli mahsulotlarga xoh u pishloq bo'lsin sut bo'lsin yoki qatiq bo'lsin hammasiga lakteos deb aytamiz ya'ni laktozadan iborat mahsulotlar lakteos

leche, huevos o Yo yoki bo'lmasa hayvonlarga bog'liq bo'lgan hech qanday mahsulotni hattoki tuxum va sutni iste'mol qilmaydiganlarga nisbatanchi kimlar deb aytamiz filosofía. ya'ni go'sht yemaydigan va mana shunday hayvonlar bilan bog'liq bo'lgan mahsulotlarni tanovul qilmaydiganlarga nisbatan ularning falsafasiga nisbatan fikringiz qanday de acuerdo? Yani, ularga qo'shilasanmi Hay algún alimento que no sueles comer? birorta yishni istamaydigan mahsuloting bormi Alimento bu mahsulot degani shunday ovqating shunday mahsuloting bormi borke agar yemasang biror bir narsani tanovvul qilmasang masalan kimdirlar ya'ni qovoqlarni to'g'rimi? no comen, por ejemplo, pan. Ba'zilar non iste'mol qilishmaydi agar shularni iste'mol qilmasang nima uchun ke keres comer. ya'ni men hozir sizlarga bir qancha tipdagi insonlar haqida gapirib o'taman siz aynan qaysi turga kirasiz xo'sh o'qiymiz birgalikda eres vegetariano. ya'ni siz vegetariansiz. Estás en desacuerdo con la gente que come carne, pescado, huevos y leche. sen uh, tuxum sut yoki bo'lmasa peshkado baliq karne go'sht mahsulotlarini yeydigan odamlarni umuman tushunmaysan estas des akuerdo esta ado bor edi ya'ni siz bilan ham fikrman endi bu yerda estar en desacuerdo de sakuerdo ya'ni ular bilan bir fikrda emassan comida rápida. La comida rápida. tezkor ovqatlanasan ya'ni fast fuod komida rapida ispan tilida fast fuod deyiladi ya'ni tez tayyor bo'ladigan ovqatlar to'g'rimi ispanlar uh, uni fast fuod shaklida ingliz tilidan o'zlashgan so'z sifatida ham aytishadi ammo ispan tilida o'ziga xos vokabolao ya'ni tegishli lug'atlari borki uni qo'llasangiz cool, foydadan xoli bo'lmaydi bu siz ispan tilida komida rapida deb aytiladi te alimentas habitualmente la komida, rapida, ya'ni sendvichlar konhelado muzlatilgan mahsulotlar piza ya'ni pitsalar perritos bu hot dog uh, ye va hokazo perritos shu yerda perro so'zini siz juda ham yaxshi bilasiz perro bu kuchuk degani kuchuk degani perra urg'ochi itlarga nisbatan perro deyiladi perritos ya'ni hot dog issiq kuchuk ya'ni o'zimizni o'sha biladigan hot doimizni ispanlar erkalatib kuchukcha deb atashadi ya'ni perritos Eres un gourmet. Te encanta la la comida de calidad, incluyendo la carne, pescado y productos o gormet roduo ingliz tilidan o'zlashgan gormet so'zini ispanlar ham biroz o'zgacha talaffuz bilan qo'llashadi ya'ni siz uh, gurmansizya'n judayam ovqatlanishni yaxshi ko'rasiz ten kanta sizga judayam yoqadi la comida de calidad. la comida de calidad, ya'ni o'ta sifatli ovqatlar incluyendo, incluir fele, ya'ni qo'shmoq uh, qamramoq degan ma'nolarni bildiradi la lakarne go'sht peskalo baliq mahsulotlari produktos freskos produktos freskos bu yangi uzilgan yoki yangi tayyorlangan mahsulotlarga nisbatan produktos freskos deyiladi freskos ya'ni judayam yangi hali aynimagan to'g'rimi biz buni o'zbekistonda ko'pincha свежий deb aytamiz свежий mahsulotlar xuddi shunday produktos freso ko'zi ya'ni siz juda yam sifatli ovqatlarni yaxshi ko'rasizfinale endi siz o'zingizni biror bir ovqatga yoki parhezga bo'lgan munosabatingizni bildirish uchun orafeni finales ya'ni xulosa qiladigan sabab gaplardan foydalanasiz ya'ni biror bir narsaning sababi haqida gapirasiz unda sizga para para predлogi yordam beradi Se para mas el de los dos verbos es el mismo ya'ni para hamda infinitiv tuslanmagan ya'ni infinitiv shaklini fe'lni ishlatsangiz u holda sizda ega bitta bo'ladi ya'ni bir kishi haqida gap ketayotgan bo'ladi masalan yo de fruta para para desintoxarme, desintoxarme. desintoksarme hmm? ya'ni de sayuno bu yerda aslida yo uh, olmashu tushirib qoldirilgan edi men atayin uni siz uchun qo'yib qo'ydim chunki siz bilishingiz kerak desayuno fruta para desintoxarme. men uh, tanamni zaharli moddalardan tozalash uchun desintoksar zararli moddalardan tozalash uchun desayuno fruta ertalab nonushtaga meva yeyman se utiliza para que subjuntivo cuando los sujetos son diferentes diferentes entonces para que para que bilan subhuntivo ya'ni xohish istak mayli birgalikda qo'llanadigan bo'lsa u holda ega ikki xil bo'ladi ya'ni gap ikki xil inson haqida ketyapti masalan yo yote yamo para que tu me cuentes lo que paso bu yerda ham uh, olmoshlarni egalik olmoshlarini men siz uchun qo'yib qo'ydim ya'ni te yamo senga qo'ng'iroq qilyapman para que shuning uchunki me cuentes contar kontar fela hikoya qilib bermoq me mekuentez menga hikoya qilib bersang loke pasho nima bo'lganini menga hikoya qilib bersang deb senga qo'ng'iroq qilyapman demak bu yerda sababni bildiryapmiz ammo ikki xil inson haqida bittasi men qo'ng'iroq qilyapman sen aytib berasan ikkinchi shaxs bitta birinchi gapimizda birinchi shaxs davomidan kelayotgan ergashgan gapimizda esa ikkinchi shaxs qo'llanilyapti bu holda biz para kemas subhuntivoni qo'llaymiz yana bir holat bor unga ko'ra se seutilia para kemas indikativo ya'ni darak darakistak mayli caso de una orason interrogativa interrogativa ya'ni biz savol berayotganimizda para k ke, k ga e'tibor bering bu o'rinda k bizda urg'uli bo'lyapti ya'ni nima degan savolga borib taqalyapti agar bizda urg'usiz bo'lsa unda qaysiki ya'ni bog'lovchi sifatida kelardi to'g'rimi bu yerda esa k k ya'ni nima savol beryapsiz parake nima uchun deb savol beryapsiz shuning uchun ham k ni adashtirib yubormang albatta urg'u bilan birga yozishingiz kerak va bizda darak maylida tuslansa fe'l bu albatta savol ma'nosida kelayotgan bo'ladi parake ch nima uchun meni mashinamni olmoqchisan xohlayapsan parake ¿Para qué has comprado tantas patatas? shuncha kartoshkani nima uchun sotib olding ¿Para para qué qué compras? ¿Ya? O paraparakas ora nima uchun sotib olding e'tibor qilayotgan bo'lsangiz para qué has para keya parae kenteno keni men oddiy aytyapman ammo interrogativ ya'ni savol ma'nosida albatta urg'u bilan parake ¿Para qué has comprado tantas patatas? tushunarli bo'ldi Ejemplos. bu yerda sizga misollar keltirganman ago dieta para adelgazar. gatar ko'rayotgan bo'lsangiz biz bu yerda para va infinitivoni birgalikda qo'llayapmiz bu yerda k bog'lovchisi yo'q ago dieta para adelgazar. ozish uchun parhez tutyapman forma. Forma da bo'lishi uchun sport bilan shug'ullanishadi gap demak bir kishi haqida ketyapti para estar tan fuerte como ya'ni popayga o'xshash uchun ko'p ismaloq tanovul qiladi bu yerda ham uchinchi shaxs haqida gap ketyapti ido a la frutería para para comprar fruta el desayuno. ertalabki nonushta uchun uh, mevalar sotib olishga fruteriya ya'ni meva do'koniga bordim bu yerda birinchi shaxs haqida gap ge ketyapti. Duermo levantarme descansado. ketyaptiyaxshilab tiniqib descansar dam olmoq edi uh, levantarse descansado, ya'ni tiniqib o'rindan turmoq yaxshi dam olib o'rindan turmoq degani yaxshilab yeah. tiniqib o'rnimdan turishim uchun 8 soat uxlayman gap birinchi shaxs haqida ketyapti endi bu hollardachi bu holda gap ikkita shaxs haqida ketadi va para que parakeivoi qo'llaymiz He abierto la ventana para que entre aire fresco. toza havo kirishi uchun para que entre toza havo kirishi uchun men derazani ochdim demak gap uchinchi hamda birinchi shaxs bilan bog'liq bo'lyapti teyamo menga de de olmali pirogni retseptini berishing uchun senga qo'ng'iroq qilyapman tu va yo sen va men haqimda gap ketyapti e pasta para que los niños bolalar ovqatlanishi uchun men makaron pishirdim e cho men pishirdim ular ovqatlanish uchun uchinchi shaxs va birinchi e, shaxs ya'ni salat tayyorlashing uchun tu sen salat tayyorlashing uchun salat yaproqlari va tomates pomidorlar sotib oldim demak bugungi darsimizda siz parhez taomlar hamda sog'lom ovqatlar haqida bilib oldingiz va bu so'zlarni albatta yodlab olasiz undan tashqari biror bir narsani maqsadingizni sababini aytish uchun parake yoki bo'lmasa paramasinfiiti parakmas indikativoni savol berish uchun qo'llaysiz degan umiddaman keyingi darsda ko'rishguncha adiyos